Nazim sportimizda 906 mejigar har gün hala. Emestro ortasiga ramkalasa deganmiz. Mana 7 da polik qo'yib, yonlarini yopadigan polik xrom pedalam qo'yib berdik. Ey, mana hozir ramkani ko'rasizlar. Mana ortasiga 5 soat qilib ramka yasab berdik. Ikkita chetiga yonadigan reflektor qo'yib berganmiz. Emestro original Emestrodan qo'yib berdik. Chetlari zazon tushgan. Bu ramkamizni mashinaga qo'ygan edi, o'z yeriga qarab turadi, bir xil ramka yasashyapti. Ramka tepaga qarab turadi. Bizda unaqa emas, o'z yeriga qarab akkuratni turadigan ramkalar yasaveramiz. Kimga kerak bo'lsa telefon qilsanglar, ustunokani chiroyli narxda qilib beramiz. 906 ni original qo'yilgan. O'sha gold terasidan original 906. Kim shunaqa navbatlik kerak bo'lsa telefon qilinglar. Front pedalam hamma mashinaga bor. Ustanovkalarni chiroyli narxda qilib beramiz. Mana hozir yangi jentramizga navbatni qilib berdik. 906 mejiga qo'yib berdik. O'ttira registrator. Hozir ko'rasizlar mana. Pultni bossamiz. O'ynalar ko'tarilyapti. Luk yopiladi. Yangi jentrada radnoyda bunaqa bo'lmaydi. Mana endi hozir bunga zavod qilamiz. Tunnellarchi ham qo'yganman. Mana tunnellarchi ishladi uka. Tunnellarchi ishladi. Mana endi ichini ko'ramiz. Polni salon laminatsiya bo'lgan. Polni salon laminatsiya bo'lgan, o'sha qirilmaydigan hamma joylari. 7 da polik qo'yganmiz, pedalga xrom qo'ydik. Kanzek chihol qo'ydik, kardinal emas, Kanzek firmaniki bu. Xo'p, mana endi video registrator 50 qo'yib berganmiz. Mana hozir orqani ko'rsatyapti. Orqa oldi. Oldini o'zi. Igrovka bo'ladi. 7500 anteradan qo'yib berganmiz. Eng zo'r anteradan. Ko'rasizlar. Mana qo'yilgan narsalar korobkalari. 50 mejigar originali. Mana polik qo'yotgan bo'lsanglar, polik vaqti zo'r. Mana laminatsiya bo'lgan betlari ham. Chamadon qo'yib berdik. Bu chamadon ichiga qo'yib qo'yadigan narsalar. Mana balon qo'yadigan shampun, marli kubka hamma narsa qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Mana orqalarini ham ko'rsatsanglar bo'ladi. Mana polik polni chetlarini yopib turadi. Chetlarini ham laminatsiya qilib berganmiz. Akustikalarini. Farasiga oq yonadigan lampochka qo'yib berganmiz. Sinon emas, oq yonadigan. Mana sinondek yonadi, lekin gayi gapirmaydi bunga. Umuman gayi gapirmaydi. Pastida ham xuddi shunaqa. Kimga shunaqa navbatlar kerak bo'lsa, telefon qilsanglar, qilib beramiz. Zinda, por acá, ya se va a morir.